Qona ketdi. Mirvali hoji aka mahkam. Toshkent Nazarbek Ubaydulla hoji akamizning Qoraxon to'mmotori bilan Toshkent Mirvali hoji akamizga kelyapti Mirvali polvon. Beshta toy so'lim berasizlar Mirvali polvon Toshkent. Omon bo'lsin Nazarbek Ubaydulla hoji akamizning Qoraxon to'mmotori bilan. Mirvali polvon, mahkam bo'ling. Mirvali polvon, mahkam bo'ling, Toshkent. Nazarbek Ubaydulla hoji akamizning Qoraxoni bilan. Toshkent Nazarbek akamizning O'tirib oladi. Mahkam bo'ling, Mirvali polvon. Mana yaqinlaringiz polvon, borisham, kelisham nasib qildi, Xudo xohlasa. Mana Toshkent Nazarbek mashhur otvoz Ubaydulla hoji akamizning Qoraxon nomdoriga nasib etdi. Hech kim hech narsa qilgani yo'q. Mirvali aka ko'targizdi. Mirsodiq bosdi, yana Mirvali akaga qaytarib berdi. Mirolim aka barsa ukalar. Sanab olay, to'xta. Sana shu yerda. To'rtta tuya, to'rtta toy. Toshkent Nazarbek Ubaydulla hoji akamizning Qoraxon nomdori bilan Mirvali polvonga qarsoy bormi? Qarsoyga olqishlar. Mirvali polvon. Borish, qaytish Mirvali hoji akamga nasib qildi.